Bugun biz kuni kecha O'zbekistonni koronavirusga qarshi olib borayotgan oboronasini yanada tushunarliroq bo'lishi uchun animatsiya ko'rinishida ham tayyorladik va yana shuni ta'kidlab o'tmoqchi edimki, bugun davlat tomonidan koronavirusga qarshi olib borilayotgan tadbirlar, bu eng to'g'ri tadbirlar, u samarali bo'lishi uchun siz va biz belgilangan talablarga qat'iy rioya qilishimiz juda ham muhim. Mana chegara, budga samolyotda potokli mana odamlar kirib kelishi boshladi infeksiya bilan. Bu Toshkent shahri. Boshida nazoratda bo'lgan, hozir nazoratdan chiqib ketdi. Kirib, misol uchun bu yerda odamlarning orasiga цепочка bo'lib aralashib ketyapti hammasi. Endi buni hal qilishi yo'li mana shu цепочкаlarni uzib olish kerak hammasini. Hammasi uzilishi kerak. Uzilib, uzilib, uzilib. Uni har biri o'zini uyida o'tirish kerak. Har biri uyida o'tirsa, shahardagi bo'layotgan bir-biriga yuqishlar kamayadi. Hozir bosh maqsad infeksiyalarni bilib olish kerak xattaligini. Uchun tepadan qaraganda hozir tushunarsiz. Qachon bu holat aniq tushunarli bo'ladi? Qachonki hamma uyda o'tirganda, o'shani tepadan bundoq qaraganda ertaga hamma uyda baravar o'tirsa, 4-5 kundan keyin bo'tta kasallikni paydo bo'lish boshlaydi. Yuqtirganlar bor-ku hozir. Ular uyda o'tirgani uchun bu kasalliklar odamlarga bir-biriga yuqishini oldini oladi. O'shanda SES xodimlari bularni kelib, faqatgina shu uy va uydagi istiqomat qilayotgan odamlarni hammasini karantinli zonaga olib boradi. Og'irlarni yoki kasal bo'lganlarni hammasini bolnitsaga olib boradi. Demak, bu yo'l bo'lsa, transport yuradigan yo'llar, metro yuradigan yo'llar, taksilar yuradigan yo'llar hammasi pustlar bo'lgandan keyin yaxshilab tozalab yuboriladi. O'shanda infeksiyalar ancha toza bo'ladi. Endi qolib ketishi mumkin, hamma joyda ham tozalanmaydi-ku degan narsa bo'lishi mumkin. Masalan, hamma yerda qandaydir joylarda infeksiyalar qolib ketdi deylik, lekin bu infeksiyalarning inkubatsion periodi va yashash davri bor. Quyoshga, temperaturaga bog'liq masalalar bor. Hammasi, masalan, bir oy hech kim bo'tda yurib, uni qo'li bilan olib tashib yurmasa, bir-biridan yuqtirmasa, yerlarda, obyektlarda, joylarda qolib ketgan bu infeksiyalar vaqt o'tishi bilan hammasi bo'lib ketadi. Hamma uyda o'tirgandan keyin birinchi 5-10 kunlikda infeksiyalarning dinamikasi, masalan, hozir mana bitta bo'lsak, yana bunda ko'tarilishi mumkin. Lekin hamma shu ko'pikka o'xshab, butun uylardan hammasi terib olib tozalangandan keyin bu sekin-sekin pasayishni boshlaydi. Chunki kimdir misol uchun 5 kundan keyin kasalligi ma'lum bo'ladi, kimdir kasalligi 10 kundan keyin ma'lum bo'ladi, kimdir 15 kundan keyin ma'lum bo'lib, bu yoqda faqat boshda bir lovullaydi, keyin sekin-sekin kamayib. Xudo xolisa bu bir oilani ichida agar hamma tiq etmay uyda o'tirib bersa, nolga teng bo'ladi. Endi xuddi shunaqa sxemada, masalan, boshqa davlatlarda ham ishlarni tashkil qilish bo'ladi. Oradan shu mana vaqt o'tib, o'zimizda O'zbekistonda hammasi toza bo'lgandan keyin aviaqatnovlarni qaysi davlatlar tozalangan bo'lsagina shular bilan tiklab, sekin-sekin to'liq hayotga kirib boramiz. Xuddi shunaqa bu karantin chegaralar Toshkentdan yopilishi viloyatlarga chiqib ketishini oldini oladi. Hozir hamma yopilib-yopilib olish kerak edi. Yopilib-yopilib uyga bitta kirsa, shunda tepadan qarasa, tochka bo'lib infeksiya zonalari aniqlanadi. Shu zonalarni atroflari yaxshilab dezinfeksiya qilinadi yana ham. Kasallarni hammasi kasalxonaga, karantindan keyin уже inkubatsion periodda hech kim kasal aniqlamas, yana oddiy hayotga hamma qaytib kiradi. Hozir kirib kelinayotgan qorong'i tunnel oxirgi nuqtasi mana mashhur.